Aziz do'stlar, 1950 dollarga bitgan obyektimizga bitta baho berasizlar. Usta akamiz tomonidan mana shu chiroyli obyektimiz bitkazilibdi. Remont juda ham chiroyli chiqqan. Fasad qismini chiroyli holatda usta akalarimiz жидкий travertin qilib berishibdi. Бортич larga bitta alohida baho berib qo'ysa, 3D rombik fasonida bo'lgan tepalari, угол lariga versachilar qilib beribdilar. Juda ham chiroyli holatda bitkazilgan. Aziz do'stlar, baho berasizlar. Mana shu obyektimizni usta akalarimiz 11 kunda ichida mana shu chiroyli holatga keltirib berishibdi. Yaltirashlari, блеск lari zo'r chiqqan, lekin, aziz do'stlar, buyoqlari 3D полоса fason va buyoqlarga arka taylangan, juda ham chiroyli holatda bitkazib berganlar. Summasiga nima deysizlar? Tashqari, ichkari qismi 1950 dollarga mana shu fasad qismimiz bitgan. Remont lekin juda ham chiroyli chiqibdi. Yaxshi niyatda bir layklarni aymanglar. Fasad qismini remont qilaman degan akalarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Sizlarni ham hovlaringizni mana shu chiroyli holatda usta akalarimiz bitkazib berishadi. Darvoza, eshik, deraza girtlarini o'zini mana shu chiroyli qilib пенопластика ishlatilmasdan жидкий travertinni o'zidan chiroyli qilib bitkazib berishibdi. Remontga bitta baho berib qo'yinglar, aziz. Usta akamizga murojaat qilsa, 12 ta viloyat bo'yicha xizmat ko'rsatadilar. Kvadrat metrlariga kelsak agar, 8 dollardan boshlanadi to, aziz do'stlar, 10 dollargacha. Mana shu fasad qismimiz 1 kvadrat metri 9 dollardan bo'lgan, общий summasi 1950 dollarga bitgan. Sizlarni ham hovlaringizni fasad qismini mana shu chiroyli holatda bitkazib beradi. Bugun sizlar bilan 220 kvadratlik obyektni ko'rib chiqdik, aziz do'stlar. Remont lekin vahshat dahshat chiqibdi.